farovonligi, ta'limni yuksaltiradigan munosib nomzodga ovoz beraman. Mamlakatimizdagi muhim siyosiy jarayon men va tengdoshlarim uchun ham muhim kun hisoblanadi. Yoshlar kelajagi uchun ovoz beraman. Mamlakatdagi amaldagi barcha islohotlarning targ'ibotchisi o'qituvchi va murabbiylardir. Yangi O'zbekistonning ta'limdagi taraqqiyoti uchun ovoz beraman. Yurtimiz taraqqiyoti, farzandlarimizning kamoli uchun ovoz beraman. Siz ham munosib nomzodga ovoz bering.